Bu kvartiramizni balkon qismi, balkon перегородка bilan ikkiga bo'lingan ekan. Двухконтурный котел, отопления lari bor. Balkonga ham mana shkaflar moslab qo'ygan ekanlar. Bemalol narsalarni qo'ysalar ham bo'ladi. Eshiklar MDF eshik qo'yilgan. Oyoqdagi parket pol bo'lgan, katta котел qo'yilgan, konditsioneri bor, televizori bor. Barcha ko'rib turgan jihozlarni tashlab chiqib ketamiz deyishyapti. Oyoqdagilar parket pol bo'lgan, eshiklar MDF, mana bu yerda кладовка si bor. Bu kvartiramiz 4 qavatli дом da 3-qavatda turibmiz. Сквозной da joylashgan kvartiramiz. Отопление ni o'ziga ham qaranglar. 2000 dollar sarflangan ekan. Hatto yaxshisidan qo'ygan ekanlar. 4 qavatli дом da 3-qavatda shu kvartiramiz sotilyapti. Narxi 33 900 dollardan tushib beraman deyapti egalari. Pastdagi raqamlar egalarning raqami. Bemalol baqirtirishga savdoni qilaverasizlar, tushib beradilar, kami bor. Санузел, hojatxonalari отдельный отдельный bo'lgan, jakuzi, vannalari bor, aristonlari bor. Eshiklari akfa eshiklar qo'yilgan. Hojatxonasi ham yaxshi holatda. Pokiza, juda ham chiroyli, zo'r holatda. Tapchanlar qilib bergan ekanlar oshxonani o'rniga ikkiga oshxona, xullas, balkonga chiqqan ekan, mana balkon qismi. Kir moshinalari bor, bu yerda yana shkaf, вытяжка lari bor. Mana двухконтурный котел i. Remontlari yashashga tayyor, gaz plitalari bor. Ancha sarf qilib bergan ekanlar. 5-6 ming dollar aniq sarf qilganlar eng kamida. Telefon qilib baraka qilishlari mumkin. To'liq aytsamiz, Marg'ilon shahar, Kallaxo'rda turibmiz. Kallaxo'r 2 pitayda. Tashqaridan ham bitta ko'rsatib o'tib ketamiz. Yo'lda bo'yiga qaragan дом. Tashqi fasad ko'rinishi mana. Mana shu yerdan mana ikki damas o'tadi, mana bu yerda pitagi. Pastdagi raqamlarni telefon qilsalaring, olib kelib ko'rsatamiz biz. Egalarning raqami, o'zlari ko'rsatishadi. Bemalol savdo qilib, baqirtirishga maza qilib, savdo qilib, uyda olib, oilaviy qishga maza qilib damni olib, yana yozda yer uylanib ketishlari mumkin. Telefon qilib baraka qilaverasizlar.